O'zbekiston Respublikasi Prezidentining ichki ishlar organlari xodimlarini tayyorlash, qayta tayyorlash va malakasini oshirish tizimini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga asosan Jizzax akademik litseyi tashkil etilgan bo'lib, litsey bitiruvchilari vazirlik va idoralar rahbarlari tomonidan belgilangan tartibga ustunlik asosida tegishlicha ichki ishlar organlariga, Milliy gvardiya qo'riqlash xizmatiga va Favqulodda vaziyatlar vazirligining yong'in qutqaruv bo'linmalariga xizmatga qabul qilinishi belgilangan. Akademik litsey O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi akademik litseyining faoliyatini tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori bilan tasdiqlangan nizom asosida faoliyat yuritib kelmoqda. Litseyda 67 nafar pedagog va ishchi xizmatchilar o'quvchilarga ta'lim-tarbiya berib kelishmoqda. Ulardan 8 nafarini ichki ishlar organlarida ishlab, nafaqaga chiqqan sobiq xodimlar tashkil etadi. Akademik litseyga nomzodlarni qabul qilish jarayonlari 2018 yildan boshlab Ichki ishlar vazirining O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi akademik litseylariga o'quvchilarni qabul qilishda yozma ish, diktant, nomzodlarning jismoniy tayyorgarlik darajasini aniqlash hamda yakka tartibdagi yakuniy suhbat o'tkazish tartibi to'g'risidagi nizomni tasdiqlash haqidagi hamda O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi akademik litseylariga o'quvchilarni qabul qilish bo'yicha tanlovlar o'tkazish tartibi to'g'risidagi nizomni tasdiqlash haqidagi buyruq talablari asos qilib olingan. Litseyimizda bizlar uchun yaratilgan keng sharoitlar bilan birga bizga o'zimizning kelajakdagi sohamizga kerakli bo'lgan fanlar chuqur tarzda bilim malakali ustozlar tomonidan bilim berilib bormoqda. Albatta bu bizning kelgusidagi yuksak natijalarimizning samarasi bo'lib xizmat qiladi degan umiddamiz. Hamda biz umid qilamizki bunday shart-sharoitlardan unumli tarzda foydalanishga ishonch bilan va'da bera olamiz. Hozirda bizning litseyimizda miqyosda aytadigan bo'lsak, barcha biz uchun kerakli bo'lgan fanlar chuqur tarzda o'tilmoqda. Shu bilan birga bizni o'sha xalqaro tillarni bilish darajasiga bo'lgan e'tibor ham kuchayib bormoqda. Bunga misol qilib, mana bizning guruhimizda bir necha o'sha xalqaro sertifikat sohiblari ham mavjud va bizlar ham o'shanday darajalarga erishish maqsadida yuksak malakali o'qituvchilar tomonidan dars olib bormoqdamiz. Albatta, bu bizning olgan nazariy bilimlarimiz amaliyotda ham o'z samarasini beradi degan umiddamiz. Mening o'zim ham yaqinda mana shu xalqaro sertifikat, ya'ni ingliz tili bo'yicha IELTS imtihon topshirdim. Albatta, bu xalqaro tilni bilish hozirgi paytda juda ham yoshlarimiz orasida ommalashib bormoqda. Chunki hozirgi davrda aytadigan bo'lsak, xalqaro tillarni bilish bu zamon talabi bo'lib qolmoqda. Bizda xalqaro tillarni o'rganish o'sha biz o'ylagan darajada. Bundan tashqari biz dars davomida va darsdan tashqari bo'lgan to'garaklarda qatnashib, o'zimizning bilim salohiyatimizni yanada yuksaltirmoqdamiz. Hozirgi kunda litseyda jami 358 nafar o'quvchi tahsil olishadi. 333 nafari o'g'il bolalar va 25 nafari maxsus sinovlardan o'tgan qizlardan iborat. Albatta, ichki ishlar sohasi qiyin deb o'ylayman, lekin men bu sohani o'zim oldimga maqsad qilib qo'ydim va hozir litseyda olayotgan bilim va ko'nikmalarimni kelajakda qo'llab, o'z kasbimda mutaxassis bo'lishga va'da beraman. O'quvchilarning darslarda ishtirok etish ko'rsatkichi o'rtacha 98-99% ni tashkil etadi. Bu yerda fanlarni o'zlashtirish reyting ko'rsatkichi 86% dan yuqori bo'lgan o'quvchilar ko'pchilikni tashkil etadi. Litsey bitiruvchilarining oliy ta'limga qamrovini 2022 yilda tahlil qiladigan bo'lsak, litseyni tamomlagan 387 nafar bitiruvchilarning 224 nafari oliy ta'lim muassasalariga o'qishga qabul qilingan. Bir nafar bitiruvchi ichki ishlar tizimiga ishga qabul qilingan bo'lsa, 4 nafar o'quvchi harbiy xizmatga chaqirilgan. 29 nafari hozirgi kunda turli tashkilot va muassasalarda ishlab kelmoqda. Litseyimizda o'quvchilarning bilim olishlari uchun dars jarayonlaridan tashqari fan to'garaklari faoliyat yuritadi. Bundan tashqari sport to'garaklari, jangovar sambo va qo'l jangi sport to'garaklari ham o'z faoliyatini olib boradi. O'quv binomiz yangitdan kapital ta'mirlandi. 400 o'rinli o'quvchilar turar joyi foydalanishga topshirildi. 300 o'rinli oshxona foydalanishga topshirildi. Mana shuncha bizga yaratib berilayotgan imkoniyatlarga labbay deb javob berib, o'quvchilarimizning bilimini yanada ham oshirishga, vatanimizga, xalqimizga xizmat qiladigan munosib farzandlar bo'lib yetishishiga albatta o'zimizni hissamizni qo'shamiz. Litseyda o'quvchilarning bilim olishlari, kerakli tajribaga ega bo'lishlari uchun barcha qulayliklar yaratib berilgan. Soha xodimlariga kerakli bo'lgan sport yo'nalishlarida ham sport darslari va turli to'garaklar o'quvchilarning jismoniy chiniqishlarini ta'minlab kelmoqda. Bular orasida chempion yoshlar ham juda ko'p.
Vatan himoyasi otlangan har bir o'g'lon uchun sport juda ham kerak. Litseyimizda sport bilan shug'ullanish uchun sharoitlar hammasi bor. Sport insonni chiniqtiradi. Biz istagan baxtimiz bu yerga kelib sport bilan o'zimiz xohlagan har qanday sport bilan shug'ullanishimiz mumkin. Men o'zim sportni qo'l jangi sport turidan muntazam shug'ullanib kelaman. 2 karra O'zbekiston, 1 karra jahon chempionman. O'ylaymanki, bu yerda olayotgan bilimlarim, jismoniy tayyorgarliklarim ertaga kelajakda men uchun asos qotadi. Yana bir muhim jihatni aytib o'tishimiz kerak. Bu yil litsey binosida to'liq kapital ta'mirlash amalga oshirildi. Salkam 11 milliard so'mlik mablag'i evaziga 400 o'rinli o'quvchilar turar joyi qurildi. To'liq jihozlandi va o'quvchilarni qabul qilishga tayyor holatga keltirildi. Yangidan bunyod etilgan 300 o'rinli oshxona ham foydalanishga topshirildi. Ichki ishlar vaziri o'rinbosari boshchiligidagi ishchi guruh litseyning imkoniyatlari va yangiliklar bilan tanishib, o'quvchilar uchun yaratilgan shart-sharoitlarga yuqori baho berdi. Shuningdek, ishchi guruhi tanishuv davomida litsey kutubxonasi, axborot resurs markazi, yuqori tezlikdagi internet tarmog'idan foydalanish imkoniyatlarini ham kuzatdi va yutuqlarni Jizzax tajribasi sifatida ommalashtirish haqida fikrlarini bildirdi. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar akademik litseyida axborot resurs markazi mavjud bo'lib, 258 ta o'quvchilarimiz bor. Bundan tashqari 80 ta o'qituvchi, ishchi xodimlarimizga xizmat ko'rsatamiz. Fondimizda 7,5 mingtadan ziyod kitoblar mavjud bo'lib, buning ichida maktab darsliklarimiz, badiiy adabiyotlar, jahon adabiyotlari o'rnatilgan. Axborot resurs markazimiz kompyuterlashtirilgan, kompyuterlarimizda ham elektron darsliklar mavjud. O'quvchilarimiz darsdan keyin xohlaganlaricha Wi-Fi tizimlari o'rnatilgan, kelib foydalanishadi. Foydalanuvchilarimizga har doim axborot resurs markazi xizmat qilib keladi. Litsey o'quvchilarimizga asosan Ichki ishlar vazirligi akademiyasidan maxsus darsliklar keltirilgan. O'quvchilarimiz hammasiga 100% ta'minlangan bu kitoblar fondimizda mavjud. Xohlaganlarida darsdan keyin ham kelib foydalanishadi. Ichki ishlar vaziri o'rinbosari litsey o'quvchilari bilan muloqotda mana shu imkoniyatlardan samarali foydalanish, ularning bilim olishlari, kasb-hunar egallashlari va ularni ish bilan ta'minlashga qaratilgan islohotlari to'g'risida so'z yuritdi.